Assalomu alaykum, hurmatli kanal obunachilari, hurmatli tinglovchilar, sizlar bilan aralash test savollar darsimizni ham boshlaymiz. Demak, aralash test savollaridan 20-tasini ketma-ketlik bo'yicha sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Qani boshladik. Birinchi savol: to'xtash qoidasini buzgan haydovchilar qaysi rasmda, qaysi javobda ko'rsatib qo'yilgan edi? To'xtash qoidasini kim buzdi? Endi bu yo'lga qaraymiz. Qanaqa yo'l bu? Bu 3 ta harakatlanish bo'lagiga ega bo'lgan 2 tomonlama yo'l. O'ng tomon bizning yo'nalishimiz. Chap tomon qarama-qarshi tomon, o'rtaga 4 ta holatda chiqish mumkin bo'lgan shunday yo'l qismi. O'zbekistonda yo'q, lekin savollarda tushadi. Yuk mashina qarama-qarshi tomonga chiqib ketgani uchun qoida buzgan hisoblanadi hozir. Bu ikkalasi bo'lsa, to'xtash mumkin emas belgisi ta'sirida bo'lgani uchun qoida buzgan hisoblanadi. Demak, kim qoida buzdi? Hammasi to'xtash qoidasini buzdi. Demak, barchasi buzdi degan 4-chi variantimiz to'g'ri javob bo'lar ekan. Qaysi rasmdagi haydovchi o'ngga burilishni to'g'ri bajaryapti? Ishorasiga qaraymiz. Bu tarsolovchini bu ishorasida bizaga to'g'riga mumkin, o'ngga mumkin. Chapga burilish orqaga qalish mumkin emas. Bu ishorasida yo'limizni to'sdi. Shlagbaum to'sdi yo'limizni. Bo'ldi, hech qaysi tomonga yurish mumkin emas. Demak, kim to'g'ri burilmoqda desa, yengil avtomobil haydovchisi, ya'ni chap tomondagi rasm desa, to'g'ri harakatlanmoqda deganimiz to'g'ri javob bo'lar ekan. Keyingisiga qaraymiz. Qaysi transport vositasining haydovchisiga belgida ko'rsatib qo'yilgan tezlik bilan harakatlanishga ruxsat beriladi? Qaysi biri ko'rsatib qo'yilgan tezlik bo'yicha harakatlanishi mumkin? Ko'rsatib qo'yilgan tezlik 80 ekan. Mikroavtobus tezligi 90 gacha yurishi mumkin. Shahar tashqarisida demak 80 da ketaveradi. Harakatlanishi mumkin mikroavtobus. Odamlarni tashiyotgan yuk avtomobil tezligini 60 dan oshirib yuborishi mumkin emas. Demak, 60 dan oshirishi mumkin bo'lmagani uchun 80 ga chiqara olmaydi. Bunga mumkin emas. Kimga ruxsat beriladi? O'shanda mikroavtobus haydovchisiga 80 tezlikda harakatlanishga ruxsat beriladi. Faqat mikroavtobus haydovchisiga deganimiz ana shuning uchun to'g'ri javob bo'lar ekan. Keyingisi, qaysi transport vositasiga harakatlanishga ruxsat beriladi? Tartib solishni bu ishorasida har doim oldi va orqa tomonda ketayotganlar to'xtaydi, harakatlanish mumkin emas. Demak, avtobusni, mototsiklni yo'q deb hisoblaymiz. Faqat yelka tomondan ketayotganlar yuradi. Qayoqqa yuradi? To'g'riga harakatlanishi mumkin va o'ngga burilishi mumkin. To'g'riga mumkin va o'ngga burilishi mumkin. Endi yuk avtomobil chapga chiroqni yoqib olgan, burilmoqchi ekan. Chapga hozir burilish mumkin emas, chorraqaga kirib olish mumkin emas. Demak, yuk avtomobil ham to'xtar ekan. Mototsikl, yuk avtomobil, avtobus to'xtayapti. Bitta yengil avtomobil hozir to'g'riga yoki o'ngga harakatlanishi mumkin. Kimga harakatlanishi mumkin? Yengil avtomobilga deganimiz ana shuning uchun to'g'ri javob bo'ladi. Faqat yengil avtomobilni o'zi yurar ekan. Keyingi savolga qaraymiz. Haydovchi harakat tezligini tanlashda nimani hisobga olish kerak? Harakat tezligini tanlagan paytda yo'lning serqatnovligini, transport vositalarini, yukni, xususiyatini, holatini hisobga olish kerak. Yo'l sharoitini, ko'rinishini, ob-havo sharoitini sana o'tilgan hammasini hisobga olib, xavfsiz tezlik tanlab sharoitdan kelib chiqib harakatlanish kerak. Sana o'tilgan hammasi deganimiz to'g'ri javob ekan. Aholi punktlaridan tashqarida qaysi belgi takrorlanadi, ya'ni 2 marta ketma-ket qo'yiladi? Qaysi belgi? Birinchi belgimiz asosiy yo'lda kelyapti, ikkinchi darajali yo'lma kesishuv keladi deb ko'rsatadigan belgi. Bu taxlovchi belgi, o'ngga burilish taxli chorrahada qo'yiladi kesishmalarda. Sohil bo'yiga, qirg'oq bo'ylariga chiqasizni ko'rsatuvchi ogohlantiruvchi belgi. Teng ahamiyatga ega bo'lgan o'ng qo'l qoidasi chorrahaga kelyapti deb ogohlantiruvchi belgi. Yo'l bering belgisi, demak, chorrahalarda boshqalarga yo'l berishingiz kerakligini ko'rsatuvchi belgi. Ana shulardan qaysi biri shahar tashqarisida 2 marta qo'yiladi? 3-chi variant deb belgimiz. Yo'lni xavfli qismiga kelyapsiz deydi. Birinchi qo'yiladigani 150 yoki 300 metr oldin qo'yiladi. Takroran 2 marta qo'yiladigani 50 metrdan kam bo'lmagan masofada qo'yiladi. Sohil bo'yiga qirg'oq bo'ylari chiqishini ko'rsatuvchi ogohlantiruvchi belgi. 3-chi variant to'g'ri javob bo'lar ekan. Keyingisi, transport vositasi haydovchisi avtobusga, trolleybusga yo'l berish kerakmi? Qoida bor. Aholi punktlarida avtobusga, trolleybus o'zini harakatini bekatdan, to'xtash maydonchasidan boshlasa, biz ularga yo'l berishga majburmiz. Lekin avtobus haydovchisi ham unga yo'l berishayotganiga ishonch hosil qilgan holdagina harakatini bekatdan boshlashi mumkin. Demak, aholi punktlarida deyapman, uchinchisi. Aholi punktlarida belgilab qo'yilgan to'xtash joyidan bekatlarni harakatni boshlasa deyapti. Ana o'shanda ularga biz yo'l berishimiz kerak ekan. 3-variant to'g'ri javob.
Keyingisi, yetarlicha ko'rinmaydigan sharoitda yo'lni yoritilmagan qismlarda to'xtagan paytda, to'xtab turgan paytda mexanik transportni haydovchisi bajarish kerak. Endi qorong'ida yo'l yoritib bo'lmagan, to'xtadingiz yo'l chekkasida, nima qilishingiz kerak? Yo'l atrofida harakatlanayotgan avtomobillar sizni ko'rish uchun avtomobilda gabarit chiroqlari bor. Gabarit degani avtomobilning o'lchamlarini ko'rsatuvchi chiroq. Ana shuni yoqish kerak. Oldida och xira uzun o'lchamli bo'lsa, yon tomonida zarg'alda bo'ladi. Katta avtobus, yuk avtomobillarini ko'rasizlar. Orqasida bo'lsa och qizil rangda bo'ladi. Ana shu gabarit chiroqlarini yoqib qo'ysa qop-qorong'i joyda. Orqada ketayotganlar shu joyda avtomobil turganini biladi. Chunki gabarit chiroq avtomobilning o'lchamlarini ko'rsatuvchi chiroq. Ana shu yoqib qo'yilishi kerak ekan qorong'ida to'xtaganda to'xtab turgan paytda. Keyingisi, haydovchilardan qaysi biri demak birinchi o'tish huquqiga imtiyozga ega deyapsiz. Chorraha belgi yo'q, o'ng qo'l qoida ishlaydi. Kim o'ng tomonda, yengil avtomobil o'ng tomonda. Ana shu imtiyozga ega. A mototsikl bo'lsa, demak yo'l berishga majbur. Kim imtiyozga yetsa, avtomobil haydovchisi deganimiz, demak o'ng qo'l qoida bo'yicha to'g'ri javob bo'ladi. Bu yotiq chiziq nimani bildiradi? Kvadrat. 3-ta chiqadi imtihon bu savoldan. Bu chiziq velosiped yo'lkasi avtomobil yo'llarini kesib o'tgan joyini bildiradi. Ya'ni kesishuv bo'lgan joy chiziladi. Avtomobil yo'li bu, a bu velosiped yo'lkasi kesib o'tgan joy. Ana shu chiziqlardan haydovchi kesishuvga kelganini bila olish mumkin. Demak, velosiped yo'lkasi bilan qatnovni kesgan joyini bildiradi degan variantimiz to'g'ri javob bo'lar ekan. Qayrilib olish taqiqlanadi. Qaysi birda deyapsiz? Chorrahalarda mumkin emas degan qoida yo'q. 15 metr yetmasdan mumkin emas degani ham yo'q. Tartibga solinmagan chorrahalarda bir tomonlama yo'l bizning yo'limiz kesib o'tgan ekan. Unaqa yo'llarda ham mumkin emas degan joyi yo'q. Lekin piyoda o'tish joylarida mumkin emas deb yozib qo'yilgan. Qayrilib olish piyoda o'tish joyida mumkin emas deb ko'rsatib qo'yilgan. Ana shu variantimiz to'g'ri javob bo'lar ekan. Keyingisi, tartibga soluvchining mazkur ishorasi nimani bildiradi? Orqa tomon har doim to'xtaydi chunki orqani ko'rmaydi. O'ng tomon shlagbaum to'st yo'lni to'xtaydi. Oldidan kelayotganlar faqat o'ngga burilishi mumkin. Demak, pavorotni yoqib yuradi. Chap tomondan kelayotganlar bo'lsa, shu ishorasidan barcha yo'nalishga yuradi. O'ngga, to'g'riga, chapga, orqaga harakatlanishi mumkin. Qizil, ko'k va yashil yurar ekan, oq, sariqqa bo'lsa harakatlanish taqiqlanar ekan. Mana sarg'oqqa harakatlanish taqiqlandi deganimiz, qolgan 3 tasi bo'lsa yuradi deganimiz, demak to'g'ri javob bo'lar ekan. Ikkinchisini ko'rsatib qo'yilgan. Keyingi savolimiz: transport vositalari chorrahadan quyidagi tartibda kesib o'tishadi. Teng ahamiyatga ega bo'lgan chorraha tramvaylar qatnashgan ekan, demak har doim unaqa chorrahada tramvaylar qaysi tomondan kelib, qaysi tomon yursa ham o'sha birinchi o'tadi. O'tib ketdi birinchi bo'ldi. Yo'q deb hisoblaymiz. Ikkitasini yo'llar kesishyapti, o'ng qo'l qoida ishlaydi. O'zaro o'ng tomonda bo'lgani uchun yashil ham birinchi ekan. Tramvay yashil bir vaqtda birinchi yurar ekan. Ana undan keyin oxirida sariq chorrahani kesib o'tishi mumkin. Shu variantni qidiramiz endi. Ikkinchisi ekan, tramvay yashil avtomobil bir vaqtda, keyin sariq avtomobil o'tadi deganimiz to'g'ri javob bo'lar ekan. Keyingi savolimiz: kim yo'l harakati qatnashchisi hisoblanadi? Asosiy tushuncha va ta'limlarda boshda o'tiladi bu. Haydovchi, yo'lovchi va piyoda uchalasiga yo'l harakati qatnashchisi deyiladi. Shuni qidiramiz, qaysi variant yozgan endi. Birinchisi ekan, haydovchi, yo'lovchi va piyoda. Ana shunga demak yo'l harakati qatnashchisi so'zi ishlatiladi. Qizil avtomobil chorrahani kesib o'tadi. Qizil avtomobil qarangiz, u pajarniy ekan buni. Imtihon savollarida mana pajarniy, tez yordam, militsiya, hammasi tepasida ko'k chiroq bor, qizil chiroq bor, hammasi birinchi o'tadi. Buni ustunlikka, imtiyoziga ega. Keyin qolgan ketmaganlik bo'yicha ketaveradi. Ushbu svetofor qaysi harakatlanishni tartibga solish uchun qo'llaniladi? Ya'ni kimlar uchun? Qatga qo'yiladi nimoch? Bu reversiv harakatlanishli bo'lagining ustiga qo'yiladigan maxsus svetofori. Reversiv so'zining ma'nosi qarama-qarshi tomonga o'zgaruvchi bo'lak degani. Qarama-qarshi tomonga o'zgaradigan tasma ustiga qo'yiladi deganimiz ikkinchi variantimiz to'g'ri javob bo'lar ekan. Keyingi savolga qaraymiz. Ushbu tik yo'l chizig'i nimani bildiradi deyapti? Ushbu tik yo'l chizig'i ikkinchi variantda ko'rsatib qo'yilgan yo'lni boshqa joylardagi to'siqlarni yon yuzidan bildiruvchi chiziq va nomlarni eslab qoling. Imtihonda 2-ta tushadi bu savoldan. Demak, ikkinchi variantimiz to'g'ri javob bo'lar ekan. Unsak qizining savolgan keldik. Sutkaning qorong'i vaqtida yo'lni yoritilgan qismida
qarang, sutkaning qorong'i vaqtida yo'lni yoritilgan qismida harakatlanayotganda mexanik transosdan haydovchi qaysi sifarli chiroqlarini yoqib qo'ygan bo'lishi kerak? Yo'lni yoritilgan qismi o'zi har doim faqat mana yaqinni yorituvchi farlarni o'z yoqiladi. Agar yoritilmagan bo'lsa, yaqinni yoki uzoqni degan variant tanlaymiz. Yoritilgan bo'lgani uchun faqat yaqinni yorituvchi deganimiz to'g'ri javob bo'lar ekan. Keyingisi, agar qatnov qismining kengligi chetki chap holatdan qayrilish uchun yetarli bo'lmasa, ya'ni eng chetki chapga o'tib qayrilamiz orqaga, shu yetarli emas, yo'l torlik qotdi. Demak, qayrilishni qatnov qismini o'ng chekkasidan turib yoki yo'lning yoqasida ot. O'ng tomon turib yoqasi. Ana shu yo'l yoqasiga o'tib turib, o'ng tomondan turib orqaga razvorot qilish qayrilish mumkinmi deyilyapti. Oddiy avtomobillarga o'zi mumkin emas, lekin o'lchamlar sababli katta gabaritli uzun o'lchamli avtomobillar bor. Katta avtopoyezdlar, katta avtobuslar, tirkamasi ko'p yuk avtomobillar bor. Ularga ruxsat berilgan. Faqat chorraqadan tashqari joyda bo'lsa, eng chetki o'ng tomonga o'tib turib, keyin orqaga qayrilib olish mumkin. Chorraqadan tashqari joylarda. Shunda ham o'z tomonidan ketayotgan, qarama-qarshi tomonidan ketayotgan avtomobillarni hammasini o'tkizib olish kerak. Mana yo'l qo'yiladi, bunda qayrilib o'tgan haydovchi shu yo'nalishda, ya'ni uzun tomondagi va qarama-qarshi tomondagi avtomobillarni hammasini o'tkizib yuborib, yo'l berish shart. Ana undan keyin orqaga qayrilib olish mumkin. Xavfsizlikni ta'minlab. Ko'k avtomobilni haydovchisiga quvib o'tishga ruxsat beriladimi? Bu yo'lni boy etdim boshda. Ikki tomonlama yo'l. O'ng tomon bizaniki, bu qarama-qarshi tomon, o'rtaga to'rt tog'li chiqasiz. Quvib o'tish uchun, aylanib o'tish uchun, burilish uchun, orqaga qaytish uchun chiqasiz. Lekin eng chetki qarama-qarshi tomonga chiqish mumkin emas. Qarama-qarshi tomonligini qattan bilamiz. Bir tomonlama yo'l degan belgi yo'qmi? Demak, bu qarama-qarshi tomon bo'laveradi. Imtihon savollarida tushadi. 5-6 ta shunaqa savollar bor. O'zbekistonda bunaqa yo'l yo'q, lekin savollarda chiqadi. Qarama-qarshi tomonga o'tish mumkinmi desa, mumkin emas, taqiqlanadi deymiz hammasida. Mana mana shunaqa savollarda. Demak, taqiqlan deganimiz to'g'ri javob bo'lar ekan. Mana sizlar bilan demak, aralash savollarni 20 tasiga ketma-ketlik bo'yicha javob berdik. Test savollarini ishlab targ'ashlik ko'rsangiz, sizlar ham imtihonda xuddi shunaqa 20 ta savolni 20 tadan 20 tasiga to'liq javob berasizlar. Keyin darslarda ko'rishguncha salomat bo'linglar.